Diqqat, aholiga tezkor xabar! Agarda mahallangizga suyultirilgan gaz baloni 30 kunda kelmayotgan bo'lsa, buning yechimi bor. Tezda videorolikni oxirigacha ko'ring. Assalomu alaykum. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, agarda mahallangizga suyultirilgan gaz baloni 30 kunda o'z muddatida kelmayotgan bo'lsa, agarda sizning hududingizda tabiiy gaz bo'lmasa, unda mas'ullar har oyning 30-kunida suyultirilgan gaz balonini olib kelishga majbur. Ular bu bo'yicha shartnoma qilishgan. Mabodo 30 kunda sizning mahallangizga gaz balonlari olib kelinib tarqatilmasa, ushbu 1159 ishonch raqamlariga qo'ng'iroq qilib, tezda murojaat qoldirishingiz mumkin.